Assalomu alaykum, aziz ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, Maybaza kanali ashaddiy muxlislari. Mana navbatdagi videomizni sizlarga taqdim qilyapmiz. Qumtepa bozoridan videoni olib boryapmiz. Istanbul modelidagi ushbu mebelimizni sizlarga taqdim qilamiz. Mana shkaflari oldida mana yumaloq fasonda ishlangan зеркало oynali tortmalari bor. Ikkitadan, даже uchtadan tortmalari bor. Mana tagidagi qismlari oppoq qilichlari bo'lib, atroflari led chiroqda yonadi. Pufiklari ham bor. Shkaflarimizni ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Mana oldimizda спальный divani, oldida sofasi bo'lib, matraslari ham yaxshi matraslar qo'yilgan. Buni taglari ham ochiladi mana. Sizlar uchun maxsus ko'rsatyapmiz. Tagiga bemalol ikkitadan, uchtadan sondiqdagi kiyimlaringizni taklab qo'ysangiz bo'ladi. Qishki, yozgi kiyimlarni degandek. Domkrati ham bemalol 100 kilo, 150 kilolik ko'taradi. Mana soatlari bor, Type-C, USB kolonkachalar qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Tagida mana sekretlari ham bor tortmamizni va отдельно yana tortmamiz ham bor. Bu mebelimizni rangi kashmir deb ataladi. Ruchkalariga alohidadan qora qilib ishlangan. Mana ishlarini ko'rsatamiz hozir. O'rtasi polka bo'lib, bemalol kiyimlar taklagani, tagida ikkitadan tortmasi bor. Kelin kuyovga отдельный. Mana bu tomonimiz kuyov bola tomoni, kiyim shim ilgani bemalol kiyimlarni joylasa bo'ladi. Narigi tomoni esa kelin bola tomoni. Mana ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Buni trimosini turbucha fasonda qilib berishimiz ham mumkin. Aytgancha, buni servanti bormi deganlar uchun mana servantimiz ham bor. Bu bir-biriga yopishgan holatda turadi, ya'ni 3 qismga ham bo'linadi. O'rtalari o'zini materialdan qalin bo'lib ishlangan. Polkalari bor, taglari alohida ochiladi, tepasi alohida ochiladi. Mana ko'rib baho berishingiz mumkin. Oynalari ham o'sha o'ziga o'yilgan qilib ishlangan. Chekkalari ham xuddi shunaqa bo'lib ochiladi. Buni ham rangi o'sha kashmir bo'lib, hozirgi mebelimizga par bo'lib tushgan. Va bundan tashqari boshqa klassik fasonlarimiz ham bor. MDF materialdan ishlangan bular. Oldi qismlari MDF bo'ladi, yon qismlari LDSP bo'ladi. Pastda nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olsalaring bo'ladi. Доставка xizmatlarimiz ham bor.